Assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar. Avval anons qilinganidek biz bugun to'g'ridan-to'g'ri efirda O'zbekiston Coca-Cola Kubogi futbol bo'yicha mamlakatimizdagi muhim musobaqalardan biriga qura tashlash jarayonini o'tkazamiz va odatdagidek an'anaviy tarzda har bir quraga taklif etilganidek bugun ham hamkasbim O'zbekiston Professional futbol ligasi bosh direktori vazifasini bajaruvchi Diyor Imomxo'jayev studiyaga tashrif buyurgan. Assalomu alaykum Diyor, xush kelibsiz. Rahmat. Bir yaxshi an'anaga aylandi mana shu sport telekanalida musobaqalarning turli endi reglamentidan kelib chiqib tadbirlarini o'tkazishimiz va Coca-Cola O'zbekiston Kubogi musobaqasi ham shu jumladan, lekin keling mana shu qura tashlash jarayonidan oldin bir nechta savollar bor, to'plangan savollar va keyin albatta qurani ham o'tkazamiz va ungacha balkim tomoshabinlarimiz ham kelib bemalol ekran qarshisiga joylashib mana shu bevosita ko'pchilik balkim o'sha muxlislik qiladigan jamoalarni ham kutayotgandir. Lekin biz hozir mana pandemiya sharoitida bir necha oydan beri yashab kelyapmiz va tashqi faktorlar tufayli aynan pandemiya munosabati bilan ko'p rejalar o'zgaryapti. Biz-ku ijodkorlar mayli efirimizda nimadir o'ylab toparmiz, lekin ommaviy tadbir, ya'ni qanaqadir musobaqa bilan bog'liq bo'lgan jarayon, ko'pchilik jalb qilingan jarayonga pandemiyaning ta'siri, xususan respublikamizdagi maxsus komissiyasining qarorlari tabiiyki o'zgartirish kiritishi mumkin va restart boshlangan paytida ham aynan siz bilan shu studiyada suhbatlashganimizda biz musobaqani tiklaymiz, ya'ni qaytadan boshlaymiz, o'sha 3-4 turdan boshlagan edik adashmasam va o'shanda birinchi navbatda biz futbolchilarning sog'ligidan kelib chiqib musobaqani o'tkazishga qaror qildik. U yerda o'sha SES vakillari bilan, sog'liqni saqlash tizimi vakillari bilan, huquq tartibot vakillari bilan xullas kelishib qandaydir bir tizimni yaratdik. Shu jumladan translyatsiyalar borasida ham. Umuman olganda tizim ishlayotganida, futbol bo'layotganida 9-chi turgacha muvaffaqiyatli o'tkazdik, ko'z tegmasin. Lekin 10-chi tur kunini belgiladik, vaqtini aytdik. Va ayrim teletomoshabinlarimiz qo'ng'iroq qilib so'rashgandek, futbol nega bo'lmayapti? E'lon qildilaring, anons berdilaring, nega futbol bo'lmayapti deb so'rashdi. Mana shu rasman o'zingiz tushuntirib bersangiz, nima uchun Superliga, Coca-Cola Superligasining 10-chi tur musobaqalari o'tkazilmadi? Endi Zohdaga ko'rvas ertaga yoki bir soatdan keyin nima bo'lishini bilish juda ham qiyin bo'yapti. Biza o'sha boy to'g'ri aytib o'tdingiz, 3-chi turdan keyin mana 6-ta tur uchrashuvlarini deyarli muvaffaqiyatli o'tkazdik. Faqatgina Buxoro va Bunyodkor jamoalari o'rtasidagi o'yin qoldirilganligini aytmasa, qolganini o'tkazdik. Bu yerda ham obyektiv sabab bor edi. Bor. Endi o'sha paytdagi holatimizga qaraganda hozirgi holatimiz futbolni o'tkazish tajribamiz mana shunday paytda oshgan. Uchimcha narsani bilamiz, yo'nalishimiz bor, katta mehnat qildik, har bitta stadionni dezinfeksiya qilish narsalarigacha komissarlarga, hakamlarga hammasiga rahmat, bizni nazorat qilishga erishdik. Lekin o'sha paytdagi vaziyatga qaraganda hozirgi vaziyat xavotirliroq, chunki hammamiz o'qiymiz, baribir bir necha odam halok bo'lyapti, buning oqibatida olamdan o'tyapti, bir necha mingga ko'paydi virus yuqtiruvchilar soni. Esingizda bo'lsa, o'sha paytda baribir qanaqadir nazorat qilindi, sekin-asta yorug'lik ko'rina boshlagandi. Hozir hamma aytyapti, endi 2-chi to'lqin davom etyapti. Shuning uchun o'sha paytda ham nima degan bo'lsak, PFL baribir o'sha prinsipida qoladi. Ha, musobaqalarni o'tkazishdan biz manfaatdormiz. Musobaqani o'tkazish uchun barcha ishni qilishimiz kerak. Chunki aytadi, odam sog'lig'i futbolni yig'ishtir degan narsa. Albatta, yig'ishtirish qochmaydi. Lekin o'zingiz bilasiz, bugungi kunda Angliya, Germaniya hammasi o'tkazib kelyapti musobaqasini. Vaziyat ularda ham xuddi shunaqa ahvol. Lekin xalqaro musobaqalarimiz bor. O'zbekiston terma jamoasi mana sentyabrga 2 ta o'yin gaplashib qo'ygan, o'rtoqlik uchrashuvi. Oktyabrda, noyabrda jahon chempionatiga yo'llanma olish masalamiz juda katta narsa hal bo'ladi. Tarixda birinchi marta O'zbekiston yoshlar o'rtasidagi Osiyo chempionatiga mezbonlik qiladi. Hukumat darajasida tayyorgarlik ko'rilyapti. Shundan kelib chiqadigan bo'lsak,
ham musobaqani o'tkazishimiz kerak, ham futbolchilarning sog'lig'ini o'ylashimiz kerak. Bir-biriga qarama-qarshi ikkita jihat bizani ham juda ko'p boshi berk ko'chalarga kirityapti, ochig'ini aytganda. Masalan, karantin talablari kuchaytirilgandan so'ng o'zingiz ko'rdingiz, biz ularga imkon qadar amal qilishga harakat qildik. Ya'ni futbolchilar ham, boshqalar ham, men Ichki ishlar vazirligiga rahmat aytaman shu paytda. Juda katta yordam berishdi. Chunki o'zingiz bilasiz, ertalab 7 dan 10 gacha mashinalar harakatiga ruxsat, kechki payt ham shunaqa. PFL xodimlari ham bizda ham hech qanaqa stiker yo'q, boshqa narsa yo'q. Shundan foydalanib ish faoliyatimizni olib borishga harakat qildik. Lekin ba'zi paytda o'zingiz bilasiz, iyul oyida 5 dan 8 gacha mashg'ulot o'tkazilmaydi. Mashg'ulotlar 9 ga qadar davom etishi mumkin. Chunki ob-havo issiq, futbolchilarning fiziologik jihatlari bor. Shunaqa paytda Ichki ishlar vazirligiga suyanishga majbur bo'ldik. Har bittasiga alohida buyruq qilib har bitta futbolchini pasport seriyalarigacha yozib, tasdiqlab, dan xodimlariga to'g'ri tushuntirishga harakat qildik, lekin bu oson bo'lmagan jarayon. Yana amal qildikki, masalan, shanba yakshanba kunlari ko'chaga chiqish umuman mumkin emas deyildi. Futbolchilar ham amal qildi. O'zingiz bilan ham kelishib turuvchi uchrashuvlarni shanba yakshanba kuni turlarimiz bor edi. Surishga majbur bo'ldik. Ya'ni biz ham harakat qilyapmizki, hukumat etayotgan har bitta talablarga rioya qilishga. Ya'ni futbolchilarda bunaqa narsa ko'payib ketmasin deb. Lekin afsuski, baribir futbol ichiga ham kirib keldi. Buni bekitish kerak emas. Boshida boshlaganimizda yodingizda bo'lsa, hamma jamoalar bizni sessiya qanaqa ko'ndirganmiz, hukumatga qanaqa narsa tayyorlaganmizki, futbolchilarimiz ba'zida bo'ladi, ba'zida qatnaydi. Shu orqali sekin-sekin ochilish kerak edi. Shu orqali ochildik, lekin bu narsa bizga zararimizga xizmat qildi. Endi futbolchi zoti ham odam. Masalan, hammasini xuddi kolonada saqlayotgandek, bir oy, bir yarim oy davomida bitta joyga yig'ib qilish ilojsiz. Futbolchilar ruhan charchaydi bunaqa narsa. Bu yuz bilasiz, xalqaro o'yinlarda futbolchilar bir oylab oilasidan uzoq bo'ladi, boshqa bo'ladi. Bu motivatsiyani o'ldiradigan narsa. Ochilish boshlanadi. Qaytanga bizani zararimizga ishlashni boshladik. Mana o'zingiz bildingiz, bugun juda ham bir xunuk xabar. Surxon futbol klubining 15 nafar a'zosida, ichida personallar ham bor, asosiysi futbolchilar virus aniqlangan Surxon futbol klubida. Buxoro futbol klubida 8 nafardan ko'proq, Paxtakor klubida ham turli soha vakillarini oladigan bo'lsak, 10 ga yaqin odam. Boshda aytgandik, iloji boricha Paxtakor klubi shu narsadan chekinsinki, chunki Osiyo Chempionlar Ligasi juda ko'p kun yo'qotadi. Paxtakor avgust oyidan boshlab o'yinlar faqat Boxing Day. Endi qiyin sharoitdan chiqish kerak, Shota Arveladze. Baxtiga O'zbekiston chempionati bilan solishtirganda ikkita bir xil tarkibi bor, amallasa kerak, lekin baribir qiyin jarayonni boshdan o'tkazadi. Shuning uchun hozir ham ochiq aytganda boshimiz qotgan. O'tgan safar o'zingiz bilan qo'ng'iroqlashdik, 13 tur o'yinlarini 11-chi tur o'yinlari vaqtiga qo'yib o'tkazish niyatimiz bor edi. Mana bugun hozir test natijalarini ola boshlaganimizdan so'ng bizda muammo bor yana. Qanaqa qilib hozir 15 nafargacha personali kasallik yuqtirib olgan jamoani biz keyingi turga qo'ya olamiz. Birinchidan Navbahor jamoasini ham xavfga qo'yamiz. Ikkinchidan bu futbolchilar bor, ularning oila a'zolari bor. Shuning uchun ham vaziyat shunaqanga kechyaptiki, hozir biz bularga karantinga kirishiga imkon berib, balki avgust oyidan davom ettirganimiz to'g'ri. Chunki baribir nima bo'lgan taqdirda ham har xalqaro musobaqalar kerak, lekin inson sog'lig'idan ham qimmatli narsa yo'q. Hozir birinchisi albatta futbol uchrashuvlarini o'tkazish bo'yicha hukumatga asoslangan takliflar kiritilib, kelishilgan 4-ta 5-ta tashkilot mana shu futbolni tartibli, xavfsiz qilib o'tkazish bo'yicha va hukumatning roziligi bilan futbol musobaqalari o'tkazildi. Ya'ni boya siz biz maksimal hukumatimizni topshirig'iga amal qilishga harakat qilyapmiz deganingiz noto'g'ri talqin qilinmasin. Bajarishga majburmiz hammamiz. Albatta. Lekin aynan futbol qismida kelishuv bor edi. Hamma rejalar ko'rsatilgan edi, musobaqa qanday o'tkazilishi va ruxsat olingandan keyin futbol uchrashuvlari bo'layotgandi. Ya'ni misol uchun PFL o'z boshimchalik bilan futbol o'tkazmagan. Va o'sha bazalarda saqlanishi futbolchilarni endi hozir menimcha mantiqsiz bo'ladi. Bu jamoaga virus qayerdan kelib, birinchi istochnik kim bo'lgan, kim bilan kim kontakt qilgan, chunki hozir vaziyatni hamma yaxshi ko'rib turibdi, tushunib turibdi. Lekin epidemiologik vaziyat murakkablashgandan keyin, demak, balkim to'xtatish kerakdir degan qaror bilan bilishim bo'yicha PFL va klublar o'zaro qandaydir bir yig'ilish o'tkazildi. O'tkazdik. Va qanday nima narsalar muhokama qilindi? Qaysi mavzu? Endi mavzu tushunarli-ku. Aynan nimalarga e'tibor qaratildi va qanday qaror qabul qilindi? O'tkazdik Zoom orqali. Zoom orqali o'tkazganimizda jamoalarning rahbarlari, murabbiylari, men rahmat etaman, hammalarga vaqt ajratib ishtirok etishdi va ular ham tushuntirishdi vaziyat hozir qanchalik jiddiyligini. O'tkazganligimizda 11 ta jamoa o'tkazishga tayyor. Hattoki qolgan 3 ta jamoa ham o'tkazmoqchi, lekin vaqt so'rayapti azgina.
Nima uchun ularga o'sha vaqtni bermasligimiz kerak? Surxon vaqt so'radi, Buxoro vaqt so'radi. O'tkazib yuborib, keyin boshimiz devorga urilgandan baribir foyda yo'q. Vaqt berish kerak bo'lsa vaqt beramiz. Uning uchun 11 ta jamoa o'yinlik bizda yo'q deb turibdi masalan. Lekin kemadamiz, hammamiz bitta kemadamiz. Masalan, 10-chi tur qachon o'tkazilishi bo'yicha qandaydir tushuncha bormi, yo'qmi yoki hammasi vaziyatga qarab? Endi faqat vaziyatga qarab bo'lib qoldi, to'g'risini aytgan. Ya'ni mavhumlik. Biz bir yilga hech qachon bu qadar ko'p kalendar qilmaganmiz-da. Biz to'g'risini aytaman, masalan, PFLda ham 30 dan ziyod odam ishlaydigan bo'lsa, menimcha butun dunyoda ha, shunaqa bo'ldi hozir. Hamma federatsiyalar, assotsiatsiyalar shunaqa, shunaqa. PFLda ham hozir to'g'risini aytaman, men hozir ikkita yordamchim ham shu yerda 7 yoki 8 kishi ishlayapmiz. Ya'ni hammani vazifasini o'zimiz qilyapmiz, qolganlarni onlayn ishlashga chiqardik. Bizaga ham kasal yuqtirmasin. Ular ham bola chaqasini oldida sog' bo'lsin degan ma'noda ulgurishga harakat qilyapmiz. Masalan, shu darajada ko'p qildik. Hattoki bizada bor edi. Paxtakor Chempionlar Ligasini guruh bosqichidan o'ta olmasa, qanaqa ketadi u yog'i? Yarim finalgacha borsa qanaqa, finalgacha to'rt xil taqvimimiz bor edi. Hattoki hozir ularga yana qaytadan o'zgartirish kiritishga majburmiz. Endi bu narsani to'g'ri tushunish kerak. Biz demokratik yo'ldan ishlashga harakat qilyapmiz. Biz PFLmiz, hamma narsa shunaqa bo'lish kerak degan narsa yo'q. Biz bundan buyon klublar bilan maslahatlashib ishlaymiz. Faqatgina o'sha klublar ham endi bu narsani to'g'ri tushunish kerakki, boshida markazlashtirilgan chempionat haqida gaplashdik. Bu hudud nuqtai nazarda markazlashgan deyapsiz. Albatta, Toshkent va Toshkent viloyati. Shu bo'yicha batafsilroq to'xtalsangiz, chunki nazarimda, shaxsan mening nazarimda, endi o'zimizning ishimizdan ham kelib chiqib aytishim balkim to'g'ri bo'lar. Shaharda ma'lum bir hududda musobaqa o'tkazilganda ma'qulroq bo'lar edi. Bo'lardi. Logistika nuqtai nazaridan endi bizning musobaqalarni yoritishimiz nuqtai nazaridan, chunki biz ham xodimlarni hududlarga jo'natdik, mana siz onlayn haqida gapirdingiz. Shu kecha kunduzda telekanalda ham 70-80% hattoki masofadan ishlashga o'tkazilgan, lekin spetsifikasi shundaki, televideniyaning kamerani ortida albatta operator bo'lishi kerak. Hali masofadan boshqariladigan kameralarga o'tganimiz yo'q. Lekin baribir kimdir boshqarish kerak. O'shani rejissyor topshirig'ini eshitish kerak. Va biz ham logistik tizim yaratdik. O'sha operatorlarimiz, assistentlar, rejissyorlar video takrorda o'tiradigan bo'ldilar. Ular o'sha ma'lum bir hududdan ularni olib ketib, keyin olib kelib, iloji boricha guruhlarni alohida qilib, bir joyda to'planmasligi, ya'ni butun bir qanaqadir maxsus operatsiyaga o'xshatib ishlab chiqilgan edi. Xabaringiz bor, o'sha hattoki mashinalarimiz raqamlarigacha berib, postlarga va viloyatlarga qatnab risk qilgandan ko'ra bizga ham ma'qul ediki, bitta joyda ma'lum bir hududda o'tkazilsa bizning ishimiz ham oson bo'lardi va muhimi jamoalar, futbolchilar, balkim lokatsiya nuqtai nazaridan tushunarli, qulay va agar mana bunday vaziyat bo'lib qolsa, ularni cheklash harakatini cheklash nuqtai nazaridan ham qulayroq bo'lardi deb o'ylagan edim, lekin keyin sizlar bunday sharoitda ishlashdan voz kechdilar. Chunki rahmat shu savolga, Zohid aka, biz klublar bilan maslahatlashdik. 6 ta klub rozi bo'lmadi. Biz 8 ta klub rozi bo'ldi, 6 ta ko'nada deb ish qilishimiz ham mumkin. Biz undan qochdik. Shu 6 ta klubning har bittasini 8 aytmoqchi bo'lganim, har bitta klub sababini eshitdik. Hozir klublarga ham oson emas. Bu moliyaviy tomondan ozgina qiyinchilik tug'dirishi mumkin. Biz hozir birlashadigan paytimiz, men hozir aytish xohlayirdim, juda ham ko'plab muxlislarimiz yana Toshkentga tortasizlar, Toshkent jamoalari uchun bor, juda ko'p bor. Zohid aka, men shu gapni iloji boricha men futbol muxlislarimizdan iltimos qilib so'rardim. Butun O'zbekiston bo'laylik, biz bir butun O'zbekistonmiz. Bizning har bir qarich yerimiz, har bir sarhatimiz o'zimizdaniki, odamlarimiz. Chunki endi Toshkent bilan men shuni tushuntirmoqchiman shu odamlarga, masalan, qarang. Vodiyda o'tkazsa bo'lmaydimi dedi. Yaxshi savol. Men tushuntirishim mumkinki, birinchi muammo vodiydagi stadionlarni soni. Masalan, Toshkent va Toshkent viloyatiga kirib chiqish mumkin hozir bir-biriga. Bizada Metallurg, AGMK, Lokomotiv, Paxtakor bunyodkor stadionlari Coca-Cola Super Ligasi talablariga javob beradi. 5 ta stadionda biz o'yinlarni o'tkaza olamiz. Vodiyda 4 ta stadion bor.
istiqlol olaylik, Qo'qon olaylik, Navbahor olaylik, Andijon olaylik. To'rtta stadion bor, talabimizga javob beradi. Yana hali istiqlolda biz reklama bannerlarini qo'yib chiqishimiz kerak. Chunki Super Ligada jamoasi hozir o'ynamayotganligi uchun biz uni yasatishimiz kerak. Undan tashqari, asosiy sport kanalining xodimlari ham Toshkentda. Asosiy hakamlar, asosiy komissarlar va 7 ta jamoa bu yerda. Ularni borib yashashi bor. Xarajat nuqtai nazaridan oladigan bo'lsak, biz ham hammasini jo'natib, mehmonxonalar yetadimi, yetmaydimi degan narsa bor. Masalan, futbolchilarimiz hammamiz turishimiz uchun Namanganda, boshqa joylarda ham bor. Misol uchun, reglament bo'yicha bitta mehmonxonada turish mumkin emas degan joylar ham bor. Mayli, tursin ham deylik uzoqdagi. Tursin ham deylik, lekin yetishmovchilik bo'lishi aniq. Yetmaydi mehmonxona menimcha. Undan tashqari 4 ta stadion bilan masti ish, klublar mashg'ulot ham o'tkazish kerak-ku. Toshkent va Toshkent viloyatida mashg'ulot uchun maydonlar bor. Tekstil maydonini bilasiz. Toshkent viloyatida masalan Do'stlik bor, Jar maydonlari bor, Qibrayda maydonlarimiz bor, AGMKni qo'shimcha maydonlari, Metallurgga qo'shimcha maydonlari, ya'ni infrastruktura jihatidan boshqa sohalarni olib qarasak ham baribir Toshkent oldiroq. Bu narsani to'g'ri tushunish kerak, ya'ni mablag' kam ketishi nuqtai nazaridan. Yana bir qism aytishadiki, Toshkentda virus ko'p-ku, nima qilib? Virus ham yo'da bor. Qoraqalpog'istonda ham bor, butun O'zbekiston qizil zona. Lekin agar biz hamma jamoani olib keladigan bo'lsak, hammasini avtobusi bor. Biz o'zi turgan mehmonxonada ularni karantinga olib, o'sha turgan mehmonxonasidan mashg'ulot maydoniga avtobusda boradi, qaytadi. O'yinga boradi, qaytadi qilsak, qaytangi osonroq bo'ladi. Ya'ni oila a'zolari bilan ko'rishmasdan, boshqa begona insonlar bilan ko'rishmasdan turib o'tishish Toshkentda bo'ladimi, Samarqandda bo'ladimi nisbatan xavfsizroq bo'ladi. Yo'q, shunday qarorga kelinmadi-ku, to'g'ri gaplarga gap. Lekin endi majburmiz oxtaga kelishga. Chunki endi ikkita tur yo'qotdik. O'zi 3 oy yo'qotgandik. Hozir yana 10-chi tur bilan 11-chi tur surishga majbur bo'lyapmiz avgustga. Restartdan keyin shu ish qilinmaganligiga sabab nima bo'lgan? Chunki restartdan keyin bizda imkoniyat bor edi hamma joyda o'tkazish. Temir yo'l ishlayotgandi. Samolyotlar bor edi. Hozir ulardan ham mosuvamizdi. Keyin vodiyga borish o'zingiz bilasiz, avtobusda borish mumkin emas. Mikroavtobusda borish mumkin emas. O'ta faqat yengil avtomashinada borish kerak. Bir nechta mashinada borish kerak. Bu xavfi oshiladi. Chunki bir nechta mashinani ham xartasini haydovchisi bor. Ular ham zararlanmaganligiga hech kim kafolat bermaydi. Agar hammasi tekshiruvdan o'tib, hattoki avtobus haydovchisi ham klub bilan turib mehmonxonada bitta avtobusda borib kelinadigan bo'lsa, virus yuqtirish imkoniyati nisbatan kamroq. Mana ko'pchilik aytdi, reglament ishlab chiqilmaganligi uchun deb. Bizda reglament bor, biz klublarga o'qib chiqishga berdik va nihoyat majbur bo'ldik. Lekin bitta narsani to'g'ri tushunish kerak. Angliya va Germaniya bilan solishtirishyapti O'zbekistonni. Misol uchun bu kimdandir ayib qidirish, kimgadir to'nkash nuqtai nazaridan aytmayapman, oddiy tushunish nuqtai nazaridan aytayapman. Test topshirdik. Agar testimizning javobi 6-7 kunda chiqadigan bo'lsa, shu paytgacha bo'lgan muammoimizda, bizning keyingi turimiz kelib turibdi. Ya'ni biz u mamlakatlar bilan o'zimizni solishtirish kerak emas. O'zbekistonning o'zining vaziyati bor, o'zining muammolari bor, misol uchun. Ya'ni endi, shu narsani ham PFL ham misol keltirganda Angliya bilan Germaniyadan ko'p misol keltiradi. Shuning uchun muxlislar ham shunday qilganda bunga ham bu narsani tayyor bo'lish kerak. Yo'q, muxlislardan tashqari ko'p mutaxassislar ham aytishyapti. Ha, biz reglament ishlab chiqishi mumkin. Aslida ishlab chiqilmagan reglamentga ham amal qilyapmiz. Masalan, Etilik Surxon klubi qanaqa qilib karantindan chiqishi mumkin? Hozir 15 ta futbolchi. O'sha 15 ta futbolchining hammasini 2-2 qilib xonalarga joylashtirsa va agar ularni xonasidan chiqmasligini ta'minlasa, hozir Etilik 10 kun ichida ma'lum bo'ladi kimda tuzalganligi. O'zini izolyatsiya qilish rejimiga o'tsa, yana bir marta test topshirgandan keyin, endi xonalardan kimlardandir chiqadigan bo'lsa, o'zini sherigidan yana izolyatsiyaga olinadi, lekin qolgani qutuladi. Bu yerda yana bitta narsani tushunish kerak, Diyor, bu virusda ijobiy natija chiqqanligi bu hali futbolchi nima deydi, qandaydir ahvoli, jismoniy ahvoli og'irlashdi degani emas, to'g'rimi? U oyoqda ham o'tkazishi mumkin, simptomsiz shunchaki tashuvchi sifatida ham bo'lishi mumkin. O'zi umuman futbolchilar holati haqida qanday ma'lumotlar bor? Xuddi siz aytgandek jarayon. Masalan, 1-2 koronavirus aniqlangan klublar bilan bog'lanyapmiz. Asorat yo'q deydi. Futbolchi sog' chunki immunitet bilan bog'liq degan fikr bor. Futbolchilar endi jismonan baquvvat, vitaminizatsiyasi bor, shuning uchun u oyoqda ham o'tkazib yuborishi mumkin. Lekin yuqtirish nuqtai nazaridan u xavfli. Shuning uchun to'pi to'layapsiz. O'sha analizida koronavirus borligi aniqlangan. Futbolchini o'zi ham bilib turibdi, lekin u o'ynamoqchi, o'yinga tayyor, mashg'ulotga tayyor. Biz uni shunchaki boshqaga yuqtirmaslik va iloji boricha o'zi tezroq sog'ayishi uchun vaqt beryapmiz. Ya'ni futbolchini sog'lig'idan kelib chiqib o'zi shifokorlarimiz shu narsaga ham e'tibor bersa yaxshi bo'lar edi. O'zi jismoniy harakat nima, sog'lom turmush tarzi deb ko'p gapiramiz. Jismoniy harakat menimcha har qanday
endi bu yerda hozir men shifokor sifatida, mutaxassis sifatida qandaydir diagnoz qo'yib, o'zimcha qandaydir yangi protokollar yaratmoqchi emasman, lekin biz bilamizki, immunitet nima orqali jismoniy harakat, yurish, yugurish, ma'lum bir nagruzkada jismoniy harakat qilishda endi. Va menimcha mana shu ham bir yaxshi davolardan biri. Agarda futbolchilarimizda shu narsa bo'lgan bo'lsa ham, bu tushkunlikka tushmasdan, aksincha har kuni rejimi bo'yicha UPF deydimi, umumiy jismoniy tayyorgarligi deydimi, shug'ullanib turish kerak-da. Shuning uchun to'g'ri aytyapsiz, zohir. Faqat u yerda ham kimgadir yuqtirib qo'ymaslikni inobatga olib, vaqtlarga ajratib, masalan, Imom Xo'jayev bilan Karimov, sizlar palon vaqtdan palon paytgacha mana bu yerda shug'ullanasizlar deb qandaydir shuni ham bir yo'llarini ko'rsa bo'lardi. Klublarimiz qilishyapti shunaqa narsa. Hozir juda ham muhim narsa mashg'ulotlarni to'xtatib qo'ymaslik. Ya'ni oldingi holatimiz qanaqa edi? Oldin mashg'ulot ham qilishmadi futbolchilar. Chiqib olishimiz qiyin bo'lishdi. Hozirgi turlarni qoldirayotganligimizni bitta yaxshi tomoni, ularga mashg'ulot uchun ruxsat bor. Ular ehtiyotkorlik bilan mashg'ulotlarini davom ettirishyapti, ya'ni fizik formani ushlab turishdi. Endi boya aytganimizdek, avgustda endi markazlashtirishga majbur bo'lamiz endi. Bu 6 ta klub ham tushunishga majbur. Endi 6 ta klub ham bitta ular vaji nima edi? Nimaga xohlashdi? O'zini uyda o'ynash. Hozir nima qilyapti? Muxlis yo'q. Birinchidan muxlis yo'q. Ikkinchidan nechtadir klub norozi bo'lyapti-da? 2 kundan keyin devor yordam beradiga qattiq ishonadi. Balki. Endi 2 kundan keyin 2 ta viloyatda jamoasi, men Bekitpiyman, Navbahor bilan Surxon o'zaro kelishib bizga chiqyaptiki, o'yinimizni Toshkentda o'tkazaylik. Biz endi klub aytayapmiz. Biz qarshi emasmiz. Sizlarga shu qulay bo'lsa, sizlar kelishgan bo'lsangiz, chunki men tushunaman, Navbahor futbolchilari o'tmoqchi edi o'yin. Lokomotiv rozilik berdimi? Lokomotiv rozilik berdi. Klublarimiz kelishdi, men xursandman, kelishdi. Endi men tushunaman, Navbahor futbolchisi Vodiydan Toshkentga mashinada tushib kelish kerak. Keyin yo'g'i yo'q avtobus yana mashinada Termizga yo'l olish kerak. 1200 km mi, 1000 km mi? Iyulda borish qiyin, aytyapmiz. Biz sizlarga o'zimiz taklif qildik, kelinglar Toshkentda o'tkazinglar. Turdan, kundan yutamiz. Hammanglar izolyatsiyada bo'lasizlar, nazoratda bo'lasizlar. Bir-birimizni ehtiyot qilib o'tkazinglar dedik. Yo'q dedinglar, lekin baribir o'zingizlar kelishyapsizlarki Toshkentda o'tkazishga. Ya'ni endi hozir sekin-sekin klublarimiz ham shu 6 ta klub ham tushunadiki, boshqa choramiz yo'qligini. O'zi ba'zi vaziyatda qattiq qo'llik ham kerak. Demokratiya yaxshi narsa, lekin demokratiyaning asosiy prinsipi nima? Ko'pchilik qaror qabul qiladi, to'g'rimi? Ya'ni kim ko'p ovoz bersa, 8 ta klub rozi bo'lgan ekan. Endi sizga demokratiya ovozga qo'yish kerak edi. Endi hozir shunaqa bo'ladi endi. Chunki endi biz boshi berib ko'chadamiz. Hozir shunaqa qilmasak, biz turdan kundan yutqazishni boshlaymiz. Chunki Vadim Abramovga sentyabrda bir 10 kuncha kun kerak, oktyabrda 10 kuncha kun kerak, noyabrda 10 kuncha kun kerak. Hozir o'zida bir oy yo'qotyapmiz. Terma jamoa nuqtai nazaridan olib qaraganda. Markazlashtirsu, avgust oyida hozir futbol festivali bo'ladi. 10 kuncha vaqt kerak bu FIFA kunlari nazarda. FIFA kunlari nazarda aytyapman. FIFA kunlari 9 kun-ku. Abramov bir oldinroq yig'ishga harakat qiladi, muhim o'yinlari bor. Saudiya bilan. Shuning uchun aytmoqchi bo'lganim, FIFA kunlariga jamoalarimiz ketsa, milliy chempionatimizda yana bir oy yutqizyapmiz hozir, tasavvur qiling. Ya'ni buncha paytda chempionatni tugatishimiz qiyin masala. Avgustda agar biz bularni markazlashtirsak, bir ikkita katta odamlar bilan gaplashdik, chiqdik. Xudo xohlasa, balki moliyaviy tomondan ko'mak berishar. Biz katta odam deb nimani nazarda tutyapsiz? Endi mashhur odam, men hozir nomini aytib qo'ymay, u shart emas bu narsa. Yo, mashhur qaysi ma'noda mashhur? Ya'ni biznesmen. Shuna. Biznesmen. Moliyaviy tomondan shunaqangi bizga ko'mak bo'lishi mumkinki, biz hamma uchun balki test olib keltirarmiz. Agar Toshkentda o'tkazadigan bo'lsak. Test? Test, hamma uchun. Nima beradi? Har bir klub har bir o'yindan keyin test topshirish imkoniyatini beradi. Ya'ni nazorat qila olamiz. Masalan, yani, kimdadir aniqlangan bo'lsa, laboratoriya o'zlaringda bitta joy bilan kelishamiz, bitta joy bilan kelishamiz. Futbol uchrashuvlarini davom ettirish, xalqaro o'yinlarga tayyorgarlik ko'rish uchun hamma futbolchi Qo'qon, Navbahor o'zini kunida, o'zini soatida bir-biri bilan to'qnash kelmaydigan qilib o'yinlarga tayyorlaymiz. Ya'ni bu narsa to'g'risini aytganda sog'liq nuqtai nazaridan ham juda muhim. Kerak bizga shu narsa. Shunaqa qilmoqchimiz, agar shu narsa o'xshasa, qila olmagan taqdirimizda ham masalan Toshkentda markazlashtirib, qat'iy izolyatsiya bilan talab bilan o'tkazishimiz nisbatan osonroq bo'ladi va Angliya, Ispaniyaga o'xshab har kuni futbol uchrashuv qo'yamiz. Har 2-3 kunda tur, har 2-3 kunda o'yin bo'lsa masalan, muxlislar ham menimcha avgustda hozir Yevropa chempionatlari tugayotgan paytda yaxshi futbol narsasi bo'ladi. Sportga ko'p nagruzka tushadi. O'z-o'zidan, lekin boshqa choramiz yo'ki, zohdagi ulgurmayapmiz.
Endi ulgurmaymiz. Yo, mayli, bizga ku nagruzka lekin yaxshi tomoni bir amallaymiz-ku, lekin futbolchilar tayyormi bunday grafikka? Avgust yaxshi tomoni, iyuldan ob-havo sharoiti yaxshi bo'ladi. Bilmam, ob-havo bo'yicha nimadir prognoz qilmagan bo'lardim, diyor, so'nggi paytlarda ob-havo ham qanday? Ha, qiyin bo'lyapti. Lekin baribir endi nima desa bo'ladi? Iyuldan yaxshiroq birinchidan. Ikkinchidan, men boya aytganimdek, hozir muhim faktor bizaga futbolchilar mashg'ulotni davom ettirayotganligi. Oldin ibla olmasdik. Bunaqa tez orada o'tkazishga, chunki futbolchilar tiklanib bo'lishi kerak. Hozir futbolchilar tiklangan, tayyor. Shuning uchun hozir tempga tushib olishdi, bemalol jismoniy jihatdan ham o'yinlarda o'tkazsa bo'ladi. O'zingiz bilasiz, Yevropada shunaqangi periodlar bor. Boxing Day, 3 kun 4 kunda o'yin bo'ladi. Biz ham shu narsaga kelyap, u yaxshi bu. Endi futbolchilarimiz ko'z tegmasin, hozir birin ketib mana shu Yevropa klublariga o'tishyapti, balkim bu yerdagilarni ham aynan mana shunday yuklama bilan, mana shunday grafikka soladigan bo'lsak, o'z ustida ishlar endi bu yerda o'sha fiziologik jihatdan qayta tiklanish jarayonini ham balkim klublar qaytadan ko'rib chiqish kerak bo'ladi, sal mukammallashtirish kerak bo'ladi. Lekin yana bitta yaxshi tomoni bor, buni mana 45 ta futbolchi ro'yxatdan o'tganda, ko'pchilik o'sha o'yinchilar bilan o'ynaveradi. Zaxirasini o'ylasin. Zaxiradagi yosh futbolchilarga imkoniyat bu. Bir rotatsiya qiladi. Baxtiyor Shirinov bilan muhokama qilgan edik, aynan o'zingiz bor edingiz. Aynan 45 ta futbolchi qaytnomaga kiritilgan, lekin o'yindan o'yinga 20 tasidan foydalanadi. Nari borsa 20 tasidan foydalanadi. Qolgan 25 tasi nima uchun kerak? Boyagi oylik maosh vedomostvini ushlab turish uchun kerakmi yoki nima bu degan savol. Yaxshi o'zingiz esladingiz, men hozir o'sha kuni 3 kishi gaplashganimiz esimdan chiqqan ekan. Hozir o'sha yosh futbolchilarga ham kimdir masalan tiklanishga ulgurmasa, foydalansin o'sha o'yinchidan. U ham asosiy tarkibi teng huquqli a'zosi. U21 degan birinchilik qilganmiz. U21 degani Messidan Barselona 17-18 yoshligida, Ronaldodan qanaqa foydalanishgan shu yoshida. Bizda ham shunaqa o'ynaymadigan futbolchilar bor. Bekordan bekorga Hojimat Erkinov AGMKda Paxtakorga qarshi tushib, golli uzatmalarni berib qilmayapti. 18 yoshli bolalar o'sha bolalar. Imkon berish kerak. Mana imkon berish uchun narsa. Tiklanishga ulgurmaydimi degan savol klublarni foydasiga ishlaydi deb javob bersa to'g'riroq bo'ladi demoqchiman-da. Yosh futbolchilarni chiqib kelishiga ham foydali demoqchiman. Mana nimaki bo'lmasin yaxshilikka degan bir qarash. Hozir shu pozitiv nuqtai nazardan bo'lsak, lekin yana bitta jihati, biz shuncha bosh qotirdik. Misol uchun men sizga e'tiroz bildirdim. Yo'q, hammasini reglament bo'yicha qilamiz deb chiroqlar masalasi, ya'ni projektorlar stadionlardagi. Nimaga shuncha xarajat va harakat qilindi agarda o'yinlarni mana issiq deyapmiz, ob-havo. Agar bizda stadiondagi projektorlar masalasi yechimi hal bo'lsa, bizga vaqtning nima ahamiyati bor, ayniqsa muxlislar stadionga kelmaydigan paytda. To'ppa-to'r. Zohdaki yaxshi o'rinli savol. Boya aytganingizdek qattiq qo'lga kerak dedingiz-ku. Bu narsa ham bor. Mana hozir o'zimiz shu yerda bo'ladigan bo'lsak, biz qat'iy talab qo'yamiz. Muxlislar ham biladi. Bu maqtanish emas, boshqa emas. O'zimizga yarasha prinsiplarimiz bor. Keyingi yil projektorni to'g'irlamasa o'ynatmaymiz, xudo xohlasa. Yo'q, o'zim nimasi murakkab, tushunmayman. Murakkab emas. Umuman murakkab emas. Texnik jihatdan 21 asrdan aytaylik, masalan, yaxshi projektorga 800 million ketar, 900 million ketar, 1 milliard ketar deylik so'm. Misol uchun. Shuncha ketadimi rostdan? Ketadi. Yaxshigina ketadi. Chunki projektorni har bitta lyuksini oshirish bu hazilakan pul turmaydi, yaxshi pul turadi. Lekin bu narsa kerak, birinchidan OFK talab qilyapti. Nimaga mana muxlisga savol beradi? Bir vaqtda o'zida Angliya yoki Germaniyaning futboli sport kanalining efirida ketib turib, darhol O'zbekiston futbolini ulasangiz, farq bor. O'sha efir, o'sha ekran, o'sha televizor hamida. Nimaga? Chunki o't yaxshi. Projektor boshqa. Buni tushuntirish qiyin bo'lgan masalalardan biri. Ko'pchilik aytadiku, sport kanalining texnikasi yaxshi emas, shuning uchun stadion yorqin tizimiga ham bog'liq ko'rinmaydi deb. Aslida aslini olganda televizion kameraning obyektivining nima chuqurlashmaymiz, o'sha matritsasining chiroq qabul qilish va keyinchalik uzatishi aynan yorug'likka bog'liq. Kamera yorug'likni yaxshi ko'radi. Albatta, albatta. Va Paxtakordamida adashmasam agar chap tomondagi burchak, narigi tomonga to'p borganda qop-qora bo'lib ko'rinmasdi nima bo'layotgani. Yaqinlashtirsangiz zirno deydi, maydalashib to'rburchak bo'lib qolardi. Biz ko'p tanqid eshitardik shuning uchun. Endi uni tushuntira olmaysanki, bu stadiondagi muammo. Lekin bunchalik darajada katta summa, endi qancha katta summa? 800 million so'm.
klublarning byudjetidan kelib chiqadigan bo'lsak, stadion o'zi klublarning balansidami yoki hokimiyatmi? Hozir shu masalaga oydinlik kiriting. Ko'pdan beri aytaman, davlat aktivlarini boshqarish agentligi bilan hamkorlikda ishlayapmiz. Biz bosh vazirga tayyorlaganmiz. Katta narsa. O'tta har bitta klubni balansiga stadionlarni sekin-asta o'tkazish. Biz etdik. Agar klubni qanaqadir investorga sotmoqchi bo'lsangiz, 20 ta qator turgan futbolchini sota olmaydi u. Infrastrukturani xohlaydi. Endi ikkinchi tomoni ham bor-da, Diyor. U byudjet mablag'lari hisobiga u stadion qurilgan bo'lsa, uni qanaqadir xususiy qo'lga berib yuborish ham noto'g'ri-da. Endi sizga savol zaqtiki. O'sha byudjet, mana davlat pul beryapti-ku jamoalarga-mi? Aytaylik, bitta tashkilot bu stadionga ham pul beryapti-da, bu jamoaga ham pul beryapti. Baribir davlat beryapti. Bunga ham, bunga ham. Shuni birlashtirish nega mumkin emas? Bu cho'mchaydan bunga berilyapti, bu cho'mchaydan bunga berilyapti. Agar buni birlashtirsak, har qanday investor qiziqishi mumkin. Buni inventarizatsiya qilish kerak-da, stadionning balansida. Albatta, hammasi qilinadi. Nima hisobiga ular ularga xizmat ko'rsatilyapti? Moliyaviy manbai qayerdan? Hammasini qandaydir hisob-kitobini qilib chiqib, lekin xususiylashtirish paytida sotiladi. Meni prinsipim, pozitsiyam deylik, prinsipim emas. Mening qarashim, mening tushuncham boyagi sotib oladigan odam stadionni qaysidir narxini baribir to'lab berish kerak. Albatta, 100%. Vaqtiga to'g'ri aytasiz. Siz aytgan ish davlat aktivlarini boshqarish agentligi qildi. Nol qiymatda berib yuboriladigan inshoot emas-da, sport obyekti. İki xil narsa bor. Nol qiymatda berish vaqtinchalikka berish bo'ladi. Paxtakorga o'xshaydi. Masalan, Paxtakor nima qildi? Mana yaxshi vaziyat chiqdi. Paxtakorga nol qiymatda aytaylik 5 yilga berganda, ular nima qilyapti hozir? 5 yil ichida mana hozir ko'pchilik borsin Chilonzorida akademiyasini vujudga keltirdi. Oldin o'sha Amerika elchixonasining to'g'risidagi Chilonzor stadioni hammasi sizga oliylik o'yinlari bo'lgan. Ikkita yaxshi iskusiyni qilishdi. Futbolchilar yashaydigan, ovqatlanadigan joy qilishdi bolalar uchun. Qibrayda qurishdi bolalar uchun. 7 yildan beri bor u yer. Bor, joy bor. Aytmoqchi bo'lganim, Paxtakor o'sha 5 yilga olgan bo'lsa rahbariyat demoqchiman. Investitsiya kiritish sharti bilan olgan-da. Buni ichida yangi stadion qilish bor. Yangi stadion qilish ham bor. Ya'ni baribir 5 yil davomida boshqa odamga o'tganda ham yoki bularni o'zi sotib olgan taqdirda ham demoqchiman. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, O'zbekistonda hozir bitta yaxshi paxta ko'radigan stadion bo'lsa, yaxshi akademiyalar vujudga keladigan bo'lsa, biz uchun bari xizmat qiladi. Shunaqa balansda berish bor, nol qiymatda. Investitsiya kiritish sharti bilan. Lekin u bitta fikringizga to'g'ri qo'shilaman. Katta kompaniya bo'lsin-da, haqiqiy puli bor, konkretni anaqadan o'tib tenderda qatnashib bo'lsa, sof bo'ladi. Davlat aktivlarini boshqarish agentligi xuddi shunaqa tender qilmoqchi. Yoki ikkinchi variant. Aytaylik, bitta arab shayximi yoki xitoylik biznesmenmi yoki o'zimiz ana o'zbekistonlik biznesmenmi, nasaf olmoqchi deylik. Sotib olsin. Ichida stadionini, akademiyasini, Sputnikdagi bazasini, hammasini sotib olsin konkretni pulga. O'sha pul bilan davlat hozir klubingdan pul kerak demayapti, davlat klubiga pul beryapti futbol bo'lib qolmasin deb yordam beryapti. O'sha pul klubni strukturasida tursin tepasida, aksiyalarining narxi bo'lib, misol uchun keyinchalik foyda bo'ladigan bo'libdi, demoqchiman masalan. Ya'ni sotib olsa bitta xususiy klubga ega bo'lgan bo'ladi. Uni narxi chiqariladi. Stadion qancha? Sotchi emasman-ku, uni narxini kim chiqaradi? Davlat aktivlarini boshqarish agentligi chiqaradi. Nimadan kelib chiqadi? Gektardan kelib chiqadi. Qayerdan oladi? Nimasidan? Narxini. Masalan, nimadan shu paytgacha shakllandi? Masalan, aytaylik, Bunyodkor stadioni, aytaylik, taxminan 6 milliard, men bilmayman anig'ini, ular bilishadi. 6 milliardmi, 7 milliard yiliga shu stadionni ushlab turish uchun kelidir. Necha yildan beri davlat shu narsani ishlab kelyapti misol uchun. Oladigan odam ham birinchidan shuncha territoriya joyi sotib oldi. Chunki u bunyodkorni keyinchalik KFC'ga, Korzinkaga, Makroga, McDonald'sga nimalargadir berishi mumkin pul qilish uchun misol uchun u joyi. Undan tashqari uni amortizatsiyasi bor, stadion eskirmasligi uchun remonti bor, hamma narsasini bo'yniga oladi. O'shalarni davlat shu paytgacha qancha sarflagan, necha gektar yer ketyapti, qanaqa shartda olyapti, bitta-bitta hisoblab, u juda ham murakkab jarayon. Men ham 100% bilmayman hammasini. Davlat aktivlarini boshqarish agentligi qiladi. Men bunyodkor eng muhimi shaffof bo'lishi kerak. Mana oddiy aytilish kerak. Oddiy misol. Qancha neft gaz sohasi, men rahmat aytaman o'shalarga. Baribir O'zbekistonda shu paytgacha yaxshi klublar shular qildi. Mashal, Nasaf, Bunyodkor akademiyasi bor, shortan demoqchiman. Stadionga ham pul beradi, klubga ham pul beradi-da. Bir-biriga bog'liqlik joyi kam nisbatan. Shu narsa ham bizani orqaga tortayotgan bo'lishi mumkin-ku. Klub o'ziga pul tushirish uchun muxlisidan kelayotgan pulni olish kerak. Stadion atrofida
boy etganimdek ko'ngilochar xiyobonlar narsalar qilishdan manfaatdor bo'lish kerak. O'shandan keyin ishlaydi. Hozir buni ham puli bor, buni ham puli bor, oldiga o'tish qiyin, ishlash qiyin. Juda ham bir murakkab mavzuni ichiga kirib ketdik. Lekin boshlangan bunga alohida ko'rsatuv qilishimiz kerak va bir nechta mutaxassislar bilan hozir kelamiz. Bu yerda har qancha aqlli ko'rinamiz deb turib fikr bildirmaylik, baribir mutaxassisning qandaydir qarashi, bahosi, munosabati bo'lishi kerak bunga. Diyor mail Superliga bo'yicha tushundik ki vaziyatdan kelib chiqib hali muhokamalar davom etyapti. Ma'lum bir joyda umlashtirilgan holda chempionat davom ettirilish varianti turibdi bizda. Yuqori ehtimol bilan aynan mana shu variantga kelamiz, lekin muddatlar bo'yicha hozircha 11-tur sanasidagi o'yinlar vaqtlari va kunlarida 10-turni o'tkazishni rejalashtiryapmiz. Lekin endi uni ham hozir o'ylab turibmiz, avgustgacha qoldirish. Avgustgacha qoldirish demak, eng ustun variant mana shu bo'lib turibdi. Yuqori ehtimol bilan aynan turnir O'zbekiston Coca-Cola Superligasi avgust oyida davom ettiriladi. Aniq vaqti va kunlari yana qo'shimcha e'lon qilinadi. Xo'p. Endi Superligamiz to'xtab turgan bir paytda O'zbekiston Kubogi musobaqasi. Albatta, O'zbekiston Kubogi bu taqvimdan o'rin olgan turnir. Uni ham o'tkazishimiz kerak. PFL bugungi kunda barcha turnirlarni o'tkazish tarafdori, faqatgina o'sha endi ayollar futboli bilan bog'liq bo'lgan musobaqalar va yoshlar bilan bog'liq bo'lgan musobaqalarda sal to'xtab turibmiz, qolgani bo'lyapti, to'g'rimi? Har holda o'tkazishga harakat qilyapmiz. Obyektiv, subyektiv sabablarga ko'ra mana hozir avgustga qoldirildi, lekin O'zbekiston Coca-Cola Kubogi musobaqasi ham davom ettirilishi kerak. Shu boisdan u yerda reglament bo'yicha g'olib jamoa Osiyo Afrika turnirida qatnashadi. Shuning uchun bu ham muhim. Albatta. Biz o'tkaza olmadik, shuning uchun bormaymiz xalqaro musobaqaga deyish yarashmaydi bizga. Shuning uchun hozir biz birgalikda ijozatingiz bilan futbol bo'yicha O'zbekiston Coca-Cola Kubogi musobaqasiga qura tashlaymiz. Lekin qiziq jihati bu yerda ham yangilik bor va reglament bo'yicha Kuraning reglamenti bo'yicha va turnirning reglamenti bo'yicha yangilik bor bizda. Marhamat, Diyor. Endi Zohdaki yilni boshida niyatlarimiz katta edi. Bizda Liga Kubogi musobaqasi ham bor edi. Muhokama qildik. Tojikiston va Qirg'izistondan umumiy 8 ta jamoa ishtirok etmoqchi edi. Xudo xohlasa bu narsani baribir qilamiz. Bu mana eng katta maqsadlarimdan bittasi. Oxirigacha boramiz, xudo xohlasa. Orqaga qadam bosh. Shunchaki hozir chegaralar yopiq, sog'liq ustun, to'xtatishga majbur bo'ldik. Shuning uchun O'zbekiston Kubogini guruh bosqichiga o'tkazdik. Nimaga? Men oldin ham aytganman, juda kamda bizda o'yinlar. Oldin 32 ta edi. Musobaqa birinchi navbatda guruh bosqichida o'tkaziladi. O'tkaziladi. Buni yaxshi tomoni nimadan iborat? Birinchidan aytadi, guruh bosqichida hozir ba'zi jamoalar aytdi, ko'proq kun yo'qotmaymizmi deb. O'sha aslini olganda. Chunki bungacha ham final bo'lardi. Ya, bungacha qarang, musobaqa reglamenti bo'yicha yutqizgan ekanmanda 1-16, nimchorak, chorak, yarim final va final shaklida o'tkaziladi. Musobaqa. Endi yangi format bo'yicha bu jamoalarni guruhlarga bo'lib chiqamiz. Ular guruh bosqichida ishtirok etishadi. Ya'ni ma'lum bir musobaqa shaklida bo'ladi. Keyin guruhdan chiqqan jamoalar o'zaro bahs olib boradi. Bu yerda har bir jamoaning bir nechta o'yin o'tkazish imkoniyati yuzaga kelyapti. Va bu demak, jamoalarning mavsum davomida o'yinlar o'tkazishi ko'payadi, soni ko'payadi, son jihatdan yoki deyarli o'zgarmaydi. Yo'q, son jihatdan emas. Bosqichlarni guruh bosqichlariga solishtirsak deyarli bir xil. Ya'ni baribir finalgacha boradigan jamoa bungacha bo'lgan musobaqada qancha o'yin o'tkazsa bu yerdan deyarli shuncha o'yin o'tkazadi. O'rtacha 28 ta o'yin bo'ladimi shunda bir mavsumda? 29 ta o'yin. 29 ta. 26 ta turga 3 ta qo'shiladi. Shunchaki yutqizgan jamoa bitta yutqizib chiqib ketmaydi. Bu intriga oshadi. Yana bitta imkoniyat bo'ladi. 3-chi tur qiziqarli holatlar. Bu juda bizga yaxshi narsa beradigan narsa bo'ladi, xudo xohlasa. Ya'ni ilgari 2 ta jamoa keyingi bosqichda kim kelishini bilganidan keyin turnirdan voz kechishi mumkin edi. Nomiga borib kelaylik deb. Oldin o'sha to'pni to'raytdingiz. Shu 2 yil oldin o'zim kelgunimcha shunaqa narsa bo'lgan. Men bu narsaga hech qachon qo'shilmaganman. To'g'risini aytganda bilardi haqiqatda. Navbahoran Dinamo ham finalgacha bo'lgan raqiblarini bilardi. Oldindan
bizdagi kerak emas, bizdagi ortiqcha yo'l xarajati, baribir tusi keyin paxtakorga tusharkanmiz, undan ham u tusi bunyodkorga tusharkanmiz, nimaga kerak degan savol qo'yardi. Biz oxirgi 2 yil unaqa o'tkazmadik, har bir bosqichga to'g'ridan to'g'ri efirda sport kanalida qura tashlayapmiz. Birinchidan qiziq bo'ldi, muxlislar ham o'tiradi, qaysi jamoa tussin deb. Shuning evaziga AGMK degan klub bir marta Baxtiyor Ashurmatov bilan, bir marta Mirjalol Qosimov bilan masalan finalgacha bordi. Oldin bungacha bo'lgan hamma turnirlarni ko'ring, ketma-ket 4-5 yil 4 ta jamoa faqat yetakchilar. Nasaf Paxtakor, Bunyodkor, Lokomotiv. Faqat shuni yarim finalga borardi. Endi hozir Paxtakor bilan Lokomotiv yoki Bunyodkor, Navbahor hamma kuchli bu bosqichda tushib, qaysidir kuchsiz jamoaga qurada omad bo'lsa, finalgacha chiqish imkoniyati bor. Va Osiyo Chempionlar Ligasi ligasi yo'llanmas. Endi hammada motivatsiya bor-da. Mana hozir bu final Namanganda bo'ladi. Misol uchun Etilik Navbahor klubi uchun zo'r imkoniyat-da hozir. Guruh etapidan o'tib boshqa qilib, ya'ni mana hozir chempionatda ko'p narsa yo'qotib ulgurishdi. Ochkolar yo'qotishdi, boshqa mana imkoniyat Osiyo Chempionlar Ligasida o'ynash. Final o'zida bo'lgandan keyin, agar xudo xohlasa ungacha pandemiya tarqab, men bilmayman, hozir dekabrda bo'ladimi final masalan, muxlislar qaytadigan bo'lsa, to'liq stadionda Braziliyani ham yutsa bo'ladi masalan, misol uchun-da, ya'ni bitta o'yindan iborat o'yinda bor kuchini sarflasa, keyingi yil balki Jizzaxda bo'lar, undan keyingi yil Qarshida bo'lar. Navbahor o'ziga simpatiya yig'adigan jamoa bo'ldi. Hozir ko'p futbol muxlislarini o'zi haqida gapirishga majbur qiladigan jamoaga aylandi. Navbahor haq muxlislari sababda. Superliga haqida gap ketganda albatta qayerdadir Navbahor jamoasi gapirib o'tiladi. Yo'q, Navbahor o'zi yaxshi bo'ldi. Final aynan munosib bo'ldi. Namanganda o'tkazilishiga birinchi navbatda muxlislar, futbol muxlislari shu narsani amalga oshirishdiki, isbotlab berishdi o'z befarqmasliklari bilan, o'zining aktiv va faol xatti-harakatlari bilan kubok, boshqa kubok, boshqa musobaqalarning finallarini ham mana shunday hududlarda o'tkazish amaliyotini joriy etish kerak. Men nazarimda o'shanda boshida futbol assotsiatsiyasi qattiq harakat qildi, 2 yil oldin. Yaxshi bo'ldiki, bugungi kunga kelib Superligamiz mana o'zingizlar ham borasizlar uzoqdagi deyarli hamma stadionimiz yaxshi holatda. Hozirgi kunga kelib Superliganing 14 ta klubi mana Pro Ligada ham endilikda yaxshi holatda. Shortan yaxshi Dinamo, o'sha jamoa misol uchun Istiqlolda o'ynaydigan jamoalar bor, Turon o'ziga yaxshi qildi. Ya'ni infrastruktura borasida o'sishimiz juda yaxshi ketyapti. Endi stadionlarimiz yaxshi bo'lgandan keyin nimaga Toshkentda o'tkazishimiz kerak degan savol qo'ydik-da biz, haqli savol. O'shaning uchun ham o'sha qurida o'zingizlar ishtirok etdinglar, Jizzax qo'ydik, Qarshini qo'ydik. Namanganni qo'ydik. Endi imkoniyatimiz bor. Agar hamma nuqtada yaxshi stadionimiz bo'lsa, bizani klublarimizga Erondan, Saudiyadan keladigan odam 5 yulduz so'raydi, to'g'ridan-to'g'ri Toshkentga qo'nishim kerak deydi yoki to'g'ridan-to'g'ri Navbahorga, Namanganga qo'nish talab qo'yadi. Aeroport yaqin bo'ladi. Bizani jamoalarimiz Namangandagi mehmonxonaga bemalol boradi, zo'r mehmonxonalar bor. Andijonga boradi. Ya'ni stadion yaxshi bo'lsa demoqchiman. Yo'qota oldik, xudoga ming qatr shukr. Men kichkinaligimda gazeta o'qib yurganimda orzu qilardim. Istagan hozir viloyatda final o'tkazishimiz mumkin, lekin o'tkazmasligimiz kerak. Oldin har doim Toshkent deydi. Bu Toshkent jamoalar imkoniyatini oshirardi. Muxlis kirish kamroq. Viloyatda qilsangiz, muxlis bo'lsa, bayramona bo'lsa, zo'r qilsa bo'ladi. Qilamiz deb shuna qarasam. Namanganga yo'l deb nomlangan O'zbekiston Coca-Cola kubogiga bo'lmasam qura tashlash jarayonini boshlaymiz. Juda qiziqarli va ko'p fikrlar, lekin afsuski vaqtimiz chegaralangan. Tushuntirsangiz, hozir demak sizni oldingizdagi qutulardan nima chiqadi, men nima vazifa bajarishim kerak? Bo'ldi, rejissyorlarimiz xudo xohlasa bu narsani mana hozir ko'rib turganimizni muxlislarga ham chiqarib tursa, tez-tez guruhlar bor. Menda savatimda A1, B1, C1, D1 va hokazo. Mana men yaxshilab aralashtirib olaman bu narsani. Men birinchi bo'lib buni olaman. Siz xolis odamsiz. 14 ta klub, 16 ta klub, qaysi biri chempion bo'ladi, sizga umuman aloqasi yo'q. Siz futboldan tashqarida sport kanali odamsiz deylik, siz jamoani chiqarib berasiz. O'lim guruhi qilish ham, kimni kimga tushirish ham sizning qo'lingizda. Mani qo'limda emas. Shuning uchun siz ham yaxshilab bitta aralashtirib olsangiz. Birinchi bo'lib savatdan men olaman. Xo'p. Mana hozir ko'rsatamiz. Rejissyorlarimiz tayyor bo'lsa, profil vakillari ham ishtirok etishyapti bu yerda hozir. Demak, A3. Ya'ni A3 ga hozir mana turibdi ekranimizda. A guruhidagi 3-chi jamoaga qo'yiladigan jamoani men aniqlab beraman. Faqat
omasizdan turib, men rejissyorlarimizdan iltimos qilardim. Boshqa jadvalimiz bor-ku, A guruhini o'zini bizga chiqarib berisha oladimi? A guruhini o'zini ekranimizga. Mana hozir A3 jamoasini olganimizda bizda tayyor taqvim bor. A3 jamoasi 1-chi turni o'z maydonida o'ynaydi, 2-chi turni mehmonda o'tkazadi, 3-chi turni mehmonda o'tkazadi. Guruhdagi 2 ta jamoada bitta o'zida 2 ta mehmonda o'yin bor. Ya'ni 2 ta jamoada 2 ta o'zida bitta mehmonda o'yin bor. Bu qura yordamida aniqlab beradi. Bu yerda xolisiy. Shunchaki bu paytgacha ham yana bitta o'zgarish qilganmiz o'tgan yil, o'sha nimaga AGMKlarga imkon tug'ildi, boshqa jamoalarga o'yinlarni bittadan qildik. Chunki Paxtakor bor mehmonga yutqizib kelgan bilan bitta sensatsiya qilsangiz, o'ziga kelib ba'zi 2-3 ta to'p urish imkoniyati bor-da. Bitta bo'lsa, har bitta o'yin final bo'ladi. Guruh bosqichidagi har bitta o'yinimiz ham final, chorak final hammasi bitta o'yindan iborat. Javob uchrashuvi yo'q. Shuning uchun hamma jamoalarimiz xuddi finalga chiqayotgandek maydonga chiqishadi. Shuning uchun mana hozir A3 jamoamizni e'lon qilsangiz, u 1-chi turni o'zida o'ynaydi, keyingi 2 ta turni mehmonda o'ynaydi. O'sha jamoani chiqarib berishingizni so'rayman. Hozir endi umumiy ekranga qaytishimiz mumkin. Guruh o'lim guruhi sizning qo'lingizda deb
aylab qoyotganimiz yo'q, vodiyga yaqin jamoalar. Hozir bir-biriga tushyapti. Bu karantin davrida balki yaxshidir. Bir-biriga borish kelishlari. Karantin bo'lmagan paytda ham qulay. Qulayroq. Har qalay. Bir-biriligiga 1 soat, 1 soat yo'l. Va nihoyat C guruhidan ham jamoa chiqadi. Endi C2. Xo'p, C guruhidagi hali birorta jamoa aniq emas bu yerda. Jamoa bu Shortan saralash o'yinlarida ishtirok etdi. Ikkita bosqichni yutib, guruh bosqichiga yetib keldi. Pro liga jamoasi va oldiga katta maqsadlar qo'ygan. Umid qilamiz, Shortan munosib qatnashadi, xudo xohlasa. Men jamoa bosh direktori Shamir Yarulinga minnatdorchilik bildiraman. Juda qiyin vaziyatda period ishlayapti. Qarzdorliklar masalasi, Kriushenko masalasi, FIFA bilan sudma-sud, karantinga qarshi kurashib og'ir jarayon. C3. Ya'ni Shortanni yana bitta raqibini aniqlab beramiz. Shu darajagacha bormaydigan tizim qilish kerak edi, shuning uchun tayyor. Xo'p, hozir qaysi C3. C3 ga Shortan raqib. Shuroqdagi to'g'risini aytganda, preferga kelgan paytimizdan buyon oldingi paytda yo'l qo'yilgan xatolarni tozalash bilan bandmiz, to'g'risini aytganda. Qachondir lekin chiqib ketishimiz kerak, lekin bundan buyog'iga ham yo'l qo'ymasligimiz kerak. Baribir chiqib kelyapti shunaqa narsa.
nima maza bo'libdi? Kubok uchun hech qayerga bormasa ham bo'lar ekan. Surxon bilan Qizilqum o'zi keladi. Muborak 2 qadam. O, Qashqadaryodan chiqmasdan turib musobaqani guruh 3-uchuvni o'tkazadi. Nasabda o'ynaydi. Ko'ramiz. Si guruhi. Buxoro Shortdan Lokomotiv Sog'diyona jamoalari. Menga o'zimga ko'proq D guruhi qiziqroq tuyulyapti, taqin bilmadim. Endi Baxtiyor Ashurmatovda plus kubok finaligacha borish tajribasi bor hozirgi kunga kelib. Shuning uchun men Bunyodkor bilan Paxtakorga oson bo'ladi deb o'ylamayman. Paxtakor Qo'qon mehmoni bo'ladi. Bu guruhda umuman olganda Oqtepa maza qiladigan bo'ldi. Juda katta tajriba, juda katta motivatsiya. Ya'ni hamma jamoa o'zini kuchiga, o'zini obro'siga ega bo'lgan jamoa. Mana Oqtepa ham o'zining imkoniyatlari qanaqaligini ko'rsatish kerak. Ikkinchi turda derbi bor. Shunda Qo'qon 1912 barcha o'yinlarini uyda o'tkazadigan bo'layaptimi? Yo'q, bitta mehmonda, bittasi ikkitasi. Hozir yana chiqarib bera olasizmi D guruhini? Xo'p, Qo'qon 1912 ikkinchi turda Oqtepaga keladi. Qo'qonga bitta yaxshi tomoni bo'libdiki, ikkita kuchli jamoani guruhdagi o'zida qabul qiladi. Qo'qonning imkoniyati ko'proq. Oqtepada muammo yo'q, stadion bilan. Tekstil stadionida o'ynayapti. Bu boshqa joyga ko'chirish varianti ham bo'lishi mumkinmi? Mumkin. Chunki bizada Coca-Cola'ni oldida talablarimiz bor, o'shandan kelib chiqamiz. Men aytmoqchi bo'lganim, Qo'qonga yaxshi tomoni. Televizion talablarini ham inobatga olib, albatta to'g'ridan-to'g'ri efir masalasi bor. Shuning uchun bu masalani hal qilamiz. O'zi shuning uchun so'rayapman. Albatta, albatta, Zohidaka. Hamma o'zini dardini o'ylab. Mana hozir endi Oqtepa nisbatan kuchsizroq desek, lekin men umid qilaman, Oqtepa sensatsiya qilishga harakat qiladi, balki hammasidan chiqib tortib oladi. Yo'q, shaxsan meni savolimda kimdir kuchli yoki kuchsiz emas, aynan translyatsiya sharoiti nuqtai nazaridan. Men aytmoqchi bo'lganim, Qo'qon muxlislari ozgina xursand bo'lishlari mumkin demoqchiman. Ikkita kuchli raqibi o'zlarida qabul qilishadi-da baribir. Ha, shundan kelib chiqib, Oqtepaga mehmonga borishadi. Shu holatda aytmoqchiman. Xo'p, yana bildiriladigan fikrlarimizdan aynan Coca-Cola O'zbekiston Kubogi Namanganda 2020-yil markaziy stadionida dedik. Kun hali final kuni hali aniq emas. Yo'q. Bu yerda qanday strategiya tanlangan, qaysi yo'l bilan boriladi? Ya'ni birinchi o'yinlarni qachonga mo'ljallaymiz? Nimadan kelib chiqib mo'ljallaymiz? Superliga turlari suriladigan bo'lsa, bu kubokning o'yinlariga qanday ta'sir qiladi? Bu yog'iga FIFA kunlari kelib qolishi mumkin. Tushundim. Zohidaka, yaxshi savol. Mana biz hozir 10-avgustdan 31-avgustgacha transfer oynasini ochamiz. Biz surishga majbur bo'lgan edik 10-avgustdan. Bungacha bo'lgan taqvimimizda biz 10-avgustgacha 13-chi tur, ya'ni 1-davrani tugatayotgandik. 1-davra bilan 2-davrani orasiga guruh bosqichlik 3-ta tur qo'yib chiqqan edik. Tendensiya ketma-ketlik shunaqa bo'ladi. Ya'ni 13-chi tur tugatib olamiz, keyin ketma-ket 3-ta hamma bittada guruh bosqichiga bor kuchini tashlaydi. Undan keyin 2-davrani boshlaymiz Superligani kana. Qolgani chorak final, yarim final, final qurollarini xudo xohlasa o'tkazamiz birgalikda shu. O'shaning uchun men hammaga aytaman, guruhda 2-o'rin ham chiqadi demasdan turib 1-o'rinni olishga harakat qilish kerak, chunki 1-o'rin olsa 2-o'rindagi jamoa bilan to'qnash keladi. 1-o'rin. Shuning uchun ham motivatsiya bor va men yana bitta narsani aytishim kerak. Har bittasi o'sha ko'r-ko'rona qura bo'ladi, hech kim hech narsasini bilmaydi, reglament yozilgani bo'yicha xudo xohlasa yaxshilab o'tkazamiz bu narsani. Xo'p, Diyor, fursatdan foydalanib ozroq vaqtimiz bor 2021-yilgi mavsumga to'g'ri. O'zi balkim qandaydir noo'rin bo'lar hali 2020-yilgi mavsumni nima qilishimizni bilmay turgan bir paytda. Lekin 2021-yilga baribir tayyorgarlik ko'rish kerak. Bilaman, PFL hozirdan boshlayapti tayyorgarlikni. Vaziyat qanday bo'lishidan qat'iy nazar, baribir yaxshilikni gumon qilib rejalarni tuzaverish kerak. 2021-yilda rejalar qanday? Bizga ta'siri bor bo'lgan joyi, masalan, aloqasi bor bo'lgan joyi bu Superliganing translyatsiyalaridan tashqari bu VAR tizimini ishga tushirmoqchi edik. Umuman hozir qanday
qaysi tomondan ko'rilyapti 2021 yil PFLda? Xo'p, VAR tizimidan boshlasak, VAR tizimi bo'yicha endi muammo bor, chunki 40-50-chi kerak bo'lgan o'sha kuni Ruxshan Ermatov o'zlari ham aytdilar, masalalar chegaralar yopilganidan kelib chiqib to'xtadi ko'p narsa, ortga surildi. VAR tizimi murakkab jarayonki, FIFA'dan katta delegatsiya kelib qanaqa ishlanadi, qaysi knopkani bosish kerak, televideniya xodimlariga alohida, hakamlarni o'ziga alohida, bizga alohida o'tib berish kerak. Bu yerda u yerda bosqichma bosqich joriy etilishi ko'zda tutilgan. Ya'ni ozgina kechikamiz. Bittami ikkita seminarni o'tkazdik, ya'ni IFAB'dan keldi mutaxassislar va qoidalar bo'yicha qayerda qanday vaziyatda VAR qo'llaniladi, umuman uning joylashuvi, televideniya bilan integratsion jarayoni hamma-hammasi haqida gaplashishning birinchi bosqichidan o'tgan edik. Va ana shunday bosqichlardan bir nechtasi bor edi. Mutaxassislar kelib, o'sha ipidan ignasigacha ko'rib, keyin chempionat haqiqatdan ham VAR tizimi asosida o'tkazilyapti deb ular tan olib ketish kerak edi. Endi tabiiyki boyagi seminarlar o'tkazilmagandan keyin orqaga suriladi. Xo'p, demak, lekin hali vaqtimiz bor, ulgurishimiz mumkin. Balki xudo xohlasa. Nasib qilsa ulgurishimiz ham mumkin. Boshligi reja bo'yicha 2021 yildan bitta narsa ishlash kerak edi. O'zingiz ko'rdingiz, federatsiya xarid qilgan, allaqachon mashinasigacha xarid qilgan narsalari bor. Shunchaki kirib kelinish kerak bo'lgan, kelish kerak bo'lgan delegatsiyalar qachon keladi? Hozir chegaralar yopiq. O'sha masalalar hal qilinsa, ulgurishga harakat qilamiz. Boshqa tomondan biz 2021 yil haqida o'ylashni boshlaganmiz. Klublar bilan bitta katta uchrashuv o'tkazamiz. Sentyabrgacha harakat qilamiz, balki sentyabrda bo'ladi bu narsa. Nima mavzu? Superliga va Pro ligani formatlari masalasi. Shunaqangi narsa qilaylikki, 10 yil bitta tizimda ishlaylik, hamma o'zgartirmasdan. Biz o'zimizdan taklifimizni beramiz va ularni eshitamiz. Ularning javobiga qarab biz hozirgi holatda 14 ta klubli shu tizimni ham davom ettirishga tayyormiz keyingi yilda va o'zgartirish. O'zgartirish masalasi ham hech kim chopilmaydi, boshqa qilinmaydi. Bitta mavsum imkoniyat beriladi. O'sha mavsumda, ya'ni hammasi sport prinsiplariga. Demak, taklif. Taklif. PFL o'zining taklifini bermoqchi hozir klublarga reglament bo'yicha 2021 yilga. 2022 yil qanaqa o'tkazishimiz bo'yicha beramiz. Aha, qanday taklif bu? Masalan, biz hozir marketing nuqtai nazaridan kelib chiqib, mana Pro ligani ham translyatsiyasi yo'lga qo'yilganidan kelib chiqib, sport kanaliga men rahmat aytaman, Super ligani ham o'yinni mana bugun kun kelib 2 yil oldin ham hech kim tasavvur qila olmasdi. Bugun kun kelib Super ligani 7 ta o'yinning hammasi to'g'ridan-to'g'ri ko'rsatilyapti. Endi Pro ligani ham agar translyatsiyasini yo'lga qo'ydikmi, biz ikkita bir-biriga yaqin liga qilish rejamiz bor. Bu yerda 12 ta jamoa, bu yerda 12 ta jamoa. Bu 2022 yildan amalga oshadigan narsa. Shundan kelib chiqib shunaqa narsa beramiz va reglamentlarimizni xudo xohlasa oktyabrgacha hammasini bitta-bitta klublar bilan kelishib chiqaramiz. Hamma narsani vaqtida qilamiz. Ya'ni keyingi mavsum bo'yicha ham parallelni ishlayapmiz hozir. Shu. Bu mavsumni tugatib keyin 21 o'ylamaymiz. Biz 2021 o'ylash allaqachon boshlab bo'lganmiz. Uning ustida ishlayapmiz. Akademiyalar masalasiga juda katta e'tibor beramiz. Jamoa qurib olib, mana o'tirmizmi hozir, projektor qilmagan, akademiya qilmaganda. Yo'q, endi shu narsani yo'qotamiz xudo xohlasa. Kim nima desa desin, poydevordan boshlab quramiz uyga. Tomini qurib olib, keyin poydevorni qurmaymiz. Qilamiz, albatta qilamiz shu narsani xudo xohlasa. Xorijiy klublarga ketayotgan futbolchilarimizning transferi borasida PFLda hech qanday e'tiroz yo'q, hammasi joyidami? E'tiroz bor. Juda ko'p e'tiroz bor. Biz xohlaymiz. Bu to'g'risi hali yana gaplashamiz uzoqdagi, lekin hamma oldida aytish xohlayman. Futbolchi ketayotganda 100% pul klubga tushishini orzu qilaman. O'sha narsa uchun ishlashga harakat qilamiz. Shunaqa bo'lishi ham kerak. Agentlar bo'yicha juda katta pul qilishi, boshqa qilishi. Savol qayerdan kelib chiqqanini tushundingiz? Bu to'g'ri narsa. Menimcha tomoshabinlarimiz ham baribir kuzatib borishyapti. Nima bo'lgan taqdirda ham birinchi navbatda futbolchilarimizga ziyon yetish kerak emas. Albatta, albatta. Bu jarayonlarning qanday tartibda bo'lishi, lekin baribir futbolchilarimiz Yevropa klublarida imkon darajasida agarda to'p surish imkoniyati yuzaga kelayotgan bo'lsa, qandaydir bir byurokratik to'siqlarni qo'yish menimcha noo'rin bo'ladi. Lekin shu bilan birgalikda ayrim futbol funksionerlari va klublarda ishlayotganlar ham qandaydir tartib me'yorlarga amal qilish kerak. Mayli, bu boshqa ko'rsatuvning mavzusi. Hurmatli teletomoshabinlar, vaqtimiz poyoniga yetyapti. Biz sizlar bilan birgalikda PFL vakillari va xususan PFL bosh direktori Diyor Imomxo'jayev bilan birgalikda
Futbol bo'yicha Coca-Cola O'zbekiston Kubogi musobaqasining guruh bosqichiga qura tashlab aniqlab oldik. Kimlarga qarshi o'yin o'tkazishini muddatlari bo'yicha albatta kuzatib borasiz degan umiddamiz. Superliga bo'yicha ham, O'zbekiston Kubogi bo'yicha ham vaqtlari aniq bo'lgandan keyin e'lon qilinadi. Hozir vaziyatni hamma ko'rib turibdi. Bütün dünyada, xususan O'zbekistonda pandemiya sharoitida ko'plab ishlar amalga oshirilyapti. Sport sohasida ham va xususan futbolda umid qilamiz, ishonamiz, tez orada vaziyat barqarorlashadi va biz futbol uchrashuvlarini davomini birgalikda kuzatamiz. Endi futbol boshlangandan keyin sport telekanali ham nasib qilsa translyatsiyalarni qayta tiklaydi. Hozircha esa vaziyat shunday, futbol bo'lmagandan keyin biz ham dasturlarimizda futbolni ko'rsata olmayapmiz. Aynan O'zbekiston chempionati nuqtai nazaridan. E'tiboringiz uchun rahmat, Diyor tashrif uchun rahmat. Umid qilamizki, shu sal qiyinchilik davrlardan muvaffaqiyatli o'tib olinadi. Birgalikda bir yoqadan bosh chiqarib. Tomoshabinlarga ham e'tibor uchun rahmat. Sport telekanalidan uzoqlashmang, keyingi dasturlarda ko'rishguncha.